Raqsga tushish inson hayoti uchun juda ham foydali bo'lib, ya'ni bir kunda bir inson o'zi yoqtirgan musiqaga 20 daqiqa raqsga tushsa, immuniteti ko'tarilib, qon bosimi normallashadi va turli xil kasalliklardan xalos bo'ladi. Ayni kunlarda yangi qonun ishlab chiqilmoqda, ya'ni har bir inson bir kunda 20 daqiqa o'ynashi kerak. O'ynamagan insonlar esa qonunan jazoga tortiladi. Ha, xotin. Nimaga jahl qilib o'tirsan? Dadasi o'zi ayting. O'ynash insonga foydasi bormi? Nimani? O'ynashi. O'ynashmi? Ba'zida foydasi borkan ishni nimaga so'rayapsan? Qonun o'ylab chiqibdi. Kim o'ynashga qarshi bo'lsa, jazolanarmish. Seriyozmi? Ha? Ve otasiga rahmat shu qonunni chiqargan. Ve biz qora xalqqa ham o'yladigan odam bor ekan-ku. Bilaman, zo'r bo'ldi lekin. Qo'y, men qara ertaga o'ynashi uyda qilsa ham bo'lar ekan. Nima?